100 kauzdan 197 ming so'm evaziga xonadoningiz uchun oyoq kiyimlar taxlanuvchi shkafimizni xarid qiling. Yig'iluvchi konstruksiyaga ega bo'lgan ushbu mahsulotimiz sizning xonadoningiz uchun bir qancha qulayliklarni yaratib beradi. Oson yig'iluvchi va baquvvat konstruksiyaga ega bo'lgan ushbu shkafimiz asosan oyoq kiyimlar uchun mo'ljallangan bo'lib, 9 qavatdan tashkil topgan va shkaf oyoq kiyimlaringizni tartibli, ozoda, changlardan himoyalagan holda saqlashingizda yordam beradi. Shkafimizning bo'yi 160 sm, uzunligi 60 sm va eni esa 30 sm'ni tashkil etadi. Sifatli va yengil materiallardan yasalgan jihozimizni xonadoningizning istalgan yeriga qulay holatda joylashtirishingiz mumkin va eng muhimi, qulay va uyingizga mos keladigan dizaynda ishlangan. Mahsulotimizga pastdagi tugma yoki havola orqali hoziroq buyurtma bering. Mahsulot narxi 197 ming so'm. To'lov turi ixtiyoriy va mahsulotlarni O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud. Eslatib o'tamiz, ushbu mahsulotimizni birdaniga 2 ta xarid qilgan mijozlarimizga mahsulotlar bepul yetkazib beriladi.